Futbol qiziqasizmi? Oldin qiziqardim, hozir. Real yoki Barsa? Real fanati bo'lganman. Realni fanatsiz. Barsani yomon ko'rasiz. Yo'q, yomon ko'rmayman. Fanat tanlash kerak bo'lsa, Realda. Real. Barsa zo'ri deb bersangiz, 50 ming so'm beraman. Pul yutib olasiz. Yo'q, Real. 100 ming beraman, Barsa zo'r deb bersangiz, bir og'iz. Yo'q, ne, Real. Pulga muhtoj emasman-ku. Real. Foydasi yo'q. 200 ming. Yo'q, foydasi yo'q. 1 million bersangiz ham baribir Real deyman hozir. Haqiqiy Real muxlislari bor ekan, pulga sotilmas ekan. Real kuchli, Barsa kuchli. Barsa kuchli, aka. Shunda siz Realni yomon ko'rasiz, to'g'rimi? Real yomon ko'ramanda. Qarang, aka, hozir Real kuchli deb bersangiz, homiylarimiz tomonidan sovg'a beramiz. Barsa kuchli. Sovg'amni oldiga, aka, 50 ming pul qo'shib beraman. Ha, Barsa kuchli, aka, baribir. Shartni yana plyus qilaman, 100 ming qo'shib beraman. Mayli, aka, deb beraman unda. O'ylab ko'ring, komandani, aka, bitta misol 100 mingga alishtirib yuboryapsiz, aka. Shu tomonlarni ham o'ylang, yaxshilab. Real номер один bo'lib, aka. Realdan zo'r yo'q. Eslab qolinglar o'zi. Tashlamang. Men qarab turibsizlar, подписка ni bangillatib bosib tashlanglar, Realdan zo'r yo'q ekan. Aka, gap yo'q. Mana shu sizga sovg'a, shunda Barsa подарка komanda bo'lib ketyapti. Mana 100 ming so'm pul okamga mana beraveryapmiz. Mana shu videoni realchilikka jo'natib qo'yamiz. Bangillatib jo'nataylik, ko'rishsin. Realni sotsak olasizmi? Uka, bitta narsani bilib ol, Real hech qachon sotilmaydi.